Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan bugun qanday qilib prezentatsiya tayyorlashni o'rganamiz. Biz prezentatsiyani tez va oson qilishimiz uchun birinchi navbatda Gamma App degan sayt kerak bo'ladi. Bu sun'iy intellekt bizga o'zbek tilidagi prezentatsiyalarni tez va oson yaratishda yordam beradi. Ana uchun bizga 400 ta kredit bergan. Yangi kirganlarda 400 ta kredit ajratadi. Agar 400 ta kredit tugasa, yana qaytadan akkaunt qo'shib, boshqa akkaunt. Shunday ishlasangiz bo'ladi. Xo'p, bizda shunday oyna ochiladi. Men oldin ro'yxatdan o'tganligim uchun shunday oyna ochildi. Xohlagan turdagi prezentatsiyani yaratsa bo'ladi. Men yaratish, menga matnga joylashtirish. Shuni qilib ko'ramiz. Tarkibni shu yerga kiriting. Aytaylik, qanaqa mavzuda prezentatsiya tayyorlamoqchimiz. Xo'p, hozirgi kundagi Toshkent ob-havosi bo'yicha aytaylik prezentatsiya tayyorla. Xo'p. Men misol uchun oddiy yozdim. Endi buni eslatmalar yoki konturdan yarating. Shuni bosamiz. Tez takrorlovchi o'ting. Standart turgani yaxshi. Xohlasangiz xohlagan rejimda o'tkazing. Endi mana bu joyda ahamiyat qaratadigan joyimiz minimal bo'lsinmi yo batafsil bo'lsinmi yo kengaytirilgan bo'lsinmi. O'zingizga tanlaysiz. Tilini, chiqish tili. Shu joyga ahamiyat berishni so'rab qolaman. Chiqish tili avtomatik ingliz tilida bo'ladi. Buni o'zbek tilida qilib qo'yishingizni tavsiya beraman. Keyinchalik to'g'rilasa bo'ladi, lekin unga ham qo'shimcha kredit to'lov undiradi. Aytyapti, rasm manbai. Qayerdan rasmlarni prezentatsiyaga qo'shay deyapti endi bu. Tanlab qo'yamiz. Avtomatik stok fotosuratlar, web rasmlar, AI tasvirlar. Avtomatik turmagani ma'qul. Biz web rasmlarni tanlaganimiz yaxshi. Nimagaki, bu o'zini rasmlarini qo'shganda AI hozirgi kunda bu Gamma App bilan aniq bir rasmlarni chiqarib bera olmayapti. Shuning uchun Google dan yoki boshqa joydan rasm yuklab yaratishni bosamiz. Keyinchalik rasmni almashtirsak ham bo'ladi. Hozir buni ham ko'rib chiqamiz. Mana Toshkent ob-havosi bugungi kun va kelajak. MBU chiqardi. MBU chiqardi. Bu MBU binosini chiqarib berdi. Bu ham mana ko'rib turibsiz, saytdan olib pechatli rasm. Xo'p, mana to'g'rilaydigan joyini mana chiroyli rasmlarni qilib chiqarib beryapti. To'g'rilaydigan joyini o'zingiz keyinchalik to'g'rilab olsangiz bo'ladi. Asosan bu sun'iy intellektda ishingiz tez bitilgani uchun yaxshi-da bu. Bu sun'iy intellekt ishlatsangiz yaxshi. Mana chiqarib bergan rasmlari bilan chiqarib bergan. Endi bu rasmlarni kerak emas, o'zi aslida rasmli kerak bo'lsa, sizga yoqmagan rasmlarni aytaylik olib tashlasangiz bo'ladi. Rasmni ustiga bosamiz bir marta. Rasm ustiga bossak, mana qalamcha chiqadi. Qalamchani bosamiz ustiga. Rasmni tahrirlash. Mana web rasm qidirish. Aytadi, web rasm qidirgandan keyin o'zi qo'shimcha rasmlar beradi. Mana. Qo'shimcha rasmlar beradi. Shuni tasvirlangan rasmni qo'yib qayta qo'yishimiz yoki buni boshqa rasmga almashtirsak bo'ladi. Buni yuklab olamiz. Ulash mana qulf belgisi turadi. Qayerlarga yuklashni aytadi. Hamkorlik qilingiz, eksport qilamiz. Bizda juda ko'p moslangan ravishda PDF faylga eksport qiling yoki PowerPoint ga eksport qiling deydi. Kerakli biz PowerPoint ga eksport qilib ko'ramiz. PowerPoint ga eksport qilinmoqda. Hozir ozgina kutamiz. Video yoqqan bo'lsa, videomizga like bosish esdan chiqmasin. Bundan keyingi videolarimiz qanaqa bo'lishini kommentariy yozib qoldiring. Mana. Yuklandi. Yuklanmoqda.
yuklandi. Avtomatik ravishda PowerPointga o'tib ketadi. Mana. Endi ahamiyat qaratadigan joyimiz bu Gamma app bilan ishlaganimizda o'zining logotipini bizga chiqarib beradi. Mana. O'zining logotipini bizga chiqarib beradi. To'g'ridan-to'g'ri buni o'qituvchimizga yoki boshqa slayd tayyorlaydigan o'qituvchimizga tashlab bera olmaymiz. Agar bilib qoladi buni, shuni yo'q qilishning yo'li bor. Agar mana shu videomiz 1000 ta prosmotr yig'ishi bilan shu videoni chiqaramiz. Juda oson bu, buni yo'q qilish. Agar aytaylik 1000 ta prosmotr bo'lsa, orqasidan sразу shu yo'qotishni o'rgataman. Hammaga rahmat. Kamchiliklar bo'lsa uzr. Men bu vlog boshlashim birinchi videoim edi. Yoqqan bo'lsa like bosib qo'ying, kanalga obuna bo'lishni esdan chiqarmang. Hammaga rahmat.